Gülnara, ha Gülnara, aturiyle. Dam olish kuni deb yotaverasizlarmi? Tura qolinglar, choy ichamiz. Ha, oqsovan. Choshqoqga chiqib ketdi. Turinglar bolalar, turinglar. Ertalabdan boshlandi. Oyizga ham hayronman. Uxlasalar bo'lmaydimi? Vohli uyg'onib olganlar. Endi qari odamda ertalab vaqtli turadi, kechqurun kech yotadi. Uning ustiga bizga ham vaqtli tursalaring ishinga baraka kiradi deb aytganlar. Sen ham ko'p gapirmay chiqib ishingni qila qo. Ben azgina uxlayman. Voy bo, odamlarga o'xshab uxlasak uxlabmizda. Shunaqa ham shu uyda ishlardan charchaganman. Bir kun dam olishga zo'rman. Bo'la qo. Chiqib ishingni qil. Mardon aka. Nima? Bir gap aytsam, xo'p deysizmi? Nima ekan? Bugun dam olish kuni bo'lsa, ikkalamiz toqqa chiqib toza havoda maza qilib dam olib kelmaymizmi? Bolamizga ham yaxshi bo'lardi. Qolaversa, doktorlar ham toza havoda yuring deyishgan. Mayli, ko'rarmiz. Faqat oyijonga toqqa ketyapmiz deb aytmaymiz. Kelishdikmi? Nega? Oyijonni bilmaganda gapirasiz-a? Bugun dam olish kuni bo'lsa, ish topib turadilar. Borsak boribmiz. Bolaga ham toza havo kerak. Axir 7 yil deganda Xudo berdi-ya. Nima bo'lganda ham bu bolani sog' salomat dunyoga keltirishing kerak. Buning uchun hamma narsaga tayyorman. Onamga ham seni deb yolg'on gapiraman ekanda. Bo'lmasa birorta bir bahona o'ylab topishimiz kerak. Doktorga boraman deya olmaysan, bugun dam olish kuni. Xo'p, men biron bahona o'ylab topaman. Faqat siz bir soatlardan keyin turing. Choy ichib ketamiz. Kelishdingmi? Bo'pti, bo'pti. Assalomu alaykum oyijon. Yaxshi dam oldingizmi? Keling, keling. Xudoga shukr, yaxshi. Keling, choy ichamiz. Mardon turdimi? Yo'q, uyg'onmadilar. Ishdan charchab qolyaptilar shekilli. Mayli, uxlay qolsinlar. Qachongacha uxlash mumkin-a? Ha, men unga darvozani yugun degandim. Yurmayapti. Shu bugun yuvasan demoqchi edim. Dam olish kuni qilmasa qachon qilar ekan? Boshqa kuni aytsam charchadim deydi. Qaysi darvozani oyijon? Qaysi darvozani bo'lardi? O'zimizni darvozani-da qizim. Yuvilganiga hech qancha bo'lmadi-ku, yaqinda yuvgandik. O'sha hech qancha deganingizga ham ancha bo'ldi qizim. Eriz darvozani yuvsa mana bu hovlilarni yog' bu yoq qilsa biz ikkalamiz yerto'lani tozalab olardik. Voy, yerto'laga kirib bo'lmaydi. Oyoq bosishga joy yo'q. Voy, kim kirsa oyoq ostiga narsa tashlab chiqavergandi. Voy, voy. Ha, qizim? Voy, bilmasam. Kecha kechqurun belim og'rib chiqqandi. Voy, meni qo'rqitmang. Doktor chaqiraymi? Yo'q, doktor kerak yo'q, oyijon. Xotir o'tib ketadi. O'zi sizdan ruxsat so'ramoqchi edim. Doktorimga borib kelsam maylimi? Voy, mayli, mayli. Voy, voy, bora qolinglar.
Boring. Vay o'zingiz bormang. Ehtiyot bo'ling. Voyjon. Mardonni uyg'oting. Tura qolsin tezroq. Voy, o'zingiz ehtiyot qiling qizim. Voy, xudoyim. Hay Mardon, Mardon tura qol bolam. Assalom. Keling. Keling. Kesanamon misiz? Savollar yaxshimi? Bollar yaxshimi? Voy, kiring, kiring. Voy, yo'q, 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 shoshib turgandim opajon. Siz yaxshi o'tiribsizlarmi? Savollar yaxshimi? Uydigilar yaxshimi? Voy, qani juda ham yaxshi bo'ldi-ya. Bir o'zim zerikib o'tirgandim. Voy. Bir o'zingiz bo'lsangiz-chi, tomog'ingizdan ovqat ham, choy ham ketmaydi-ya. Siz ham shunaqamisiz? Nega yolg'iz bo'lasiz? Nega zerikasiz? Keling qani. Voy, ertalab Mardon doktorga olib ketuvdi. Voy, kiring. Doktorga tinchlikmish qilib. Voy, tinchlik, tinchlik. Bir doktorga ko'rinib kelsin degandim. Ha. Jamilaxon, shu bugun bolalarning ovozi eshitilmadi. Tinchlikmi? Yo, biror joyga ketishdimi deyman? Bilasiz-ku, bolajonlarim juda ham shu hamma joyi yoyib tashlashadi. Shunga onamlar sog'ingan ekanlar. Onamiki jo'natgandim. Ha, yaxshi qipsiz. Lekin unaqa demang. Bolalik uy bozor, bolasiz uy mozor deb bekorga aytishmas ekan. Iloyim sog' bo'lishsin. Shu hovlini to'ldirib o'ynab yurishsin. To'polon qilib o'ynab yurishsin. Mana bizni bilasiz-ku. Bitta to'polonchi bolaga zormiz. Kelinim ham 7 yil deganda endi homilador bo'ldi. Qani edi shukurlarni dadasi rahmatli ko'rsa. Voy, opajon, hech qanaqa deb siqilmang. Ular ko'rmagan bo'lsalar, mana siz borsiz. Xudo xolasa siz ko'rasiz. Asosiysi siz sog'lom bo'lsangiz bo'ldi. Bolajonlaringizni o'zingiz katta qilib, o'zingiz boqasiz. Aytganingiz kelsin, tilingizga shakar, o'zim o'rgilaysizdan. Voy, turishimni qarang. Bolalar yo'qligidan foydalanib, bodring yopayotgandim. Shunga yopadigan moslamamni qayerga qo'yganimni eslolmayapman. Shunga berib turing deb chiqqandim. Voy, jonim bilan, qo'shnijon, beraman, albatta beraman. Yuring, oshxonadan olib beraman, yura qoling. Mana uyga ham yetib keldik. Rahmat Mardon aka. Mazza qilib dam oldim. Anchadan buyon bunaqa dam olmagani, to'g'risi. Gulnor. Sen xursand bo'lgan bo'lsang bo'ldi. Hammasi yaxshi-kuya. Lekin mana shu uyga kelsam, kirgim kelmaydi. Bir xillikdan charchadim. Endi nega unday deysan? Mana aytganlaringni qildim. Toqqa chiqaylik deding. Toqqa olib chiqib keldim. Bolamizga yaxshi bo'lsin deding, toza havo kerak deding. Mana toza havolarda mazza qilib dam olib keldik-ku. To'g'ri-kuya, lekin menga shu uyda yashash yoqmayapti, Mardon aka. Nega unday deysan? Bu gap qayerdan chiqdi, Gulnor? Baxtli kechiryapmiz-ku hayotni. Mardon aka, oyimga aytib, shu hovlini sotib shahardan, markazdan ko'p qavatli uylardan olib yashasak bo'lmaydimi? Bolamizga ham yaxshi bo'lardi. Qolaversa men ham ota-onamga yaqin bo'lardim. Bo'lmaydi. Onam ko'nmaydilar. Bilasan-ku onam qanaqaligini. Ko'nmasalar, unda o'zimiz ketamiz. Bolamizga ham yaxshi bo'lardi. O'ylab gapiryapsanmi? Onam o'zini yolg'iz qilib tashlab keta olmaymiz. Ha nima qildi? Oyingiz qari emaslar-ku. Borib turadilar, qolaversa biz ham kelib turardik. Nima qildi? Bo'pti. Xotinjon. Bu to'g'risida o'ylab ko'ramiz yana. Yur, uyga tushaylik. Charchading? Mayli. Choy ichamiz kirib.
yo'l bo'lsin. Qayoqqa? Hali dadam qo'ng'iroq qilgandilar. Oyimni hoziroq toblari qochibdi oyijon. Shunga borib xabar olib kelay. Voy, bir o'zingiz ketyapsizmi? Ha, Mardon olib borib keladi. Mardon akam ishlari ko'p ekan. Hozir ketsangiz, qachon kelasiz? Kech bo'lib qoladi-ku. Haligi oyijon, bugun oyimnikida qolmoqchi edim. Shunday deding. Agar Mardon olib borib kelsa, kelganlardan keyin hammamiz bir bo'lib yer to'lani tozalaymizmi degandim. Nima oyijon? Uyimizga xon kelyaptimi? Tozalarmiz? To'g'ri. Mayli oyijon, yaxshi o'tiringlar. Qurdalaringizga salom ayting. Xo'p oyijon. Sen yaxshi ko'radigan pishiriqlarni pishirib qo'ygandim. Hovliga bir chiroyli qilib joy qilib qo'yganman. Oz chiqib birga ovqatlanamiz, yeb ko'rasan. Balkim yoqarsanga. Voy, oyijon, siz qilasiz-u yoqmaydimi? Ey, qara. Dadanga yangi so'yilgan qo'y go'shti olib keling. Gulnoraga qozon ko'p qilib beraman degan edim. Hayallashlarini qara, vaqtim qara, alla mahal bo'lib ketibdi. Hech shoshaydimaydi. Voy, oyijon, xavotir olmang. Men bugun shu yerda qolaman. Yo'q, ha. Aman bo'lsa qadimga ketadigan vaqting bo'lib qolar ekan deb xavotir olyapman. Qanday yaxshi yerdan qolasanmi? Oyimni toblari yo'q. Bugun o'sha yerda qolaman deb bahona qilib keldim. Voy qizim. Bo'lmasa har kim bir ish topib turadilar. Bir kun yer to'lani tozalaymiz desalar, bir kun uy ko'taramiz deydilar. Voy, kimni aytyapsan? Kimni bo'lardi? Qaynonamni-da, oyi. Hech tinch o'tirmaydilar. Shuncha kuchini qayerdan olar ekanlar, oyi? Qaynonangga kelin emas, qul beribmizdi. Menga qara, seni o'zi kim olib keldi, eringmi? Yo, o'zing keldingmi? Qayerda bo'lardi? O'zim keldim. Kuyovizda shaldirg'i aravasi har ikki kuni birida buzilgani buzilgan. A yangisini ola qolsalaring bo'lmaydimi? Hademiy bolali bo'lasizlar, eski mashina bilan qiynalib qolasizlar, yo qizim? Ey, oyi, gapirib charchadim. Charchadim demadi, gapiraver. Gapiraver. Biri bo'lmasa, biri quloqiga albatta kiradi. Hozir senchi hech nimadan qo'rqmagan. Bola tug'ib beryapsan. Bolalik bo'lganimizdan keyin hovlidan ko'ra kvartirada yashaganimiz yaxshida, oyi. Men kuyovizga ko'p qavatli uylardan uy olaylik deb ko'p bor aytdim. Oyim yolg'iz qoladi deb ko'mayaptilar. Voy, ardonay. Nima onajonisi shunchalar qarib qoptimi? Sabr. Yashayveradi. Kelib-kelib xabar olib turasizlar, bo'ldi. Mana biz dadang ikkalamiz o'zimizmiz, o'lib qolayotganimiz yo'q. Bir kosa ovqatini pishirib yer o'sha. Men ham shunday deyapman, oyijon. Sen bo'shashmaginda har kuni quloqini pishita ber. Senchi bolani ro'kach qilgin. Endi seni quroling bor. Qanaqa qurol, oyi? Voy, soddagina qizim. Ey, bola bu qurol degani. Erkak kishinichi avrash onson. Axir bir kun ko'nadi. Yur, toza havoga chiqamiz. Yur, ovqatlanamiz. Sen qadimi kelib qoladilar? Ha, kelib qoladilar. Qudam yaxshi bo'lib qoptilarmi? Qayoqda deysiz? Mazalari yo'q. Hali seni olib kelgani borganimda yaxshi o'tiribdilar-ku. Sizni oldingizda yaxshiman deydilar-da. Kuyovlarni oldida qanday qilib yotadilar? Rahmat. Qizim, choyingiz muncha oqarib ketibdi. Oyijon, odam sizga qanday choy damlashni bilmay qoldi. Bir qarasam suyuq deysiz, bir qarasam achchiq bo'lgan deysiz. Nima qilishga ham hayronman. Oxirgi paytlar o'zi sizga yoqmay qoldi. Voy. Oyi. Nega hadeb shunaqa qilasiz? Berganini indamasdan yeb ichib o'tirsangiz bo'lmaydimi?
Nimaga bir tinchgina yashamaymiz? Ko'rib turibsiz-ku, u zo'r qiyurgan bo'lsa. Ne shunaqa qilaverasiz, oyi? Voy bolam, men nima dedim, ha? A choyni tuzukroq damlasin dedim, xolos. Qo'ysangiz-chi, oyi, hammasi jonimga tegdi. Nega bunaqasan, ha? Arzimagan gapga ham xafa bo'lavorasanmi? O'tirsam, o'poq tursam, so'poq qilishlari arzimagan gapmi? O'zi onamnikidan kelganimdan buyon qovoqlari ochilmaydi. Ey, sal sekinroq gapirgan, eshitib qolaman hozir. Ey, eshitsalar, eshitaveribsizlar. Qo'rqadigan yerim yo'q. O'lsam bo'lib bo'ldim. Sizga shu onangiz bo'lsa bo'ldi. Men bilan ishingiz ham yo'q. Gulnor. Nega unday deysan? Menga ikkalinglar ham kerak. Ikkalingizni ham yaxshi ko'raman. Agar meni yaxshi ko'rganingizda shahar markazidan uy olaylik deganimda ko'ngan bo'lardingiz. Onangizni etagiga osilib o'tirmasdan. Bo'ldi qilsang-chi. Mana sekin-sekin aytganlaring bo'lyapti-ku. Bu ham bo'lib qolar. Aytyapman-ku, senga asabiylashish mumkin emas. Olamiz to'g'risida o'yla. Hammasi yaxshi bo'ladi. Ha, olarmiz o'sha uyni ham. Qizim, beshik tagidagi ko'rpachani shundan qisaga, voy, biram yaraqlab chiqadi-ya. Buni rangini qarang, buni qarang. Oyijon, bundan xavotir olmang. Oyim ham shundan tayyorlab qo'yganlar, o'zlari olib keladilar. Ha, oyiz tayyorlab qo'ygan bo'lsalar, biz ham qarab turmaymiz. İki kuda kelişip kılaveramiz. Bola bizgi. O izge aydın. Avara bulmasınlar. Hammasını uzumuz kılamız. Oyijon. Şu havlanı satı şaharda yaşasak nima kılardı? Vay vay. Nima deyapsiz? Bu uyunu hiç kaçan satmayman. Bu uyga qaynatangizning suvi to'kilgan. Bu uy men uchun qadrli qizim. Oyijon, men o'zim uchun emas, nabirangiz uchun so'rayapman. Qolaversa shaharda yashasak, hamma sharoitlar bor. Qizim, bu gapni bir aytdingiz. Yana qaytarib aytmang. Xafa bo'lib qolaman-a? Mayliki, oyijon. Lekin o'g'lingiz ham ishga borib kelaverib, mashinalari shaldiroq araba bo'lib qoldi. Bo'lmasa, dadamdan qarz olamiz. Mashinani yangilaymiz. Voy. Nimalar deyapsiz? Kuyov ham qaynatadan qarz oladimi, a? Xayolingizdan chiqarib tashlang bu gapni. Bolam bechorani boshini egib. Pul kerak bo'lsa, o'zim topib beraman. Ozgina nabiramga yig'ib qo'yganim bor edi. Hacca qancha yig'ib qo'ygansiz, oyijon? Ha, xudo xolasa yetadi. Ikkitagina qo'zichoq olsam bo'ldi. Qolganini hammasini sizlarga beraman. To'g'ri. Shaharda yashaylik desam, ikkita qo'zichoq deydilarmi? Bir kami shu yetmay turgandi. Qayoqdan ham gapirdim o'zi. Ay tovba. Kechqurun turgan edi-ku. Bu uyga hech kim kirgani yo'q. Qayerga ketdi? Gulnora? Gulnora? Menga qarang. Labay oyijon. Bu yoqqa keling. Mana bu yerga pul qo'ygandim. Kecha turuvdi. Bugun qarasam yo'q. Kim olishi mumkin? Mendan so'rayapsizmi oyijon? Ha, sizdan so'rayapman. Nega mendan so'raysiz? Men qayerdan bilay? Bu yerga pul qo'yganingizni ham bilmayman axir. Voy qizim, uyga hech kim kelgan bo'lmasa, kim olishi mumkin? Men qayerdan bilaman oyijon? Qiziqsiz-a. To'xtang, to'xtang.
Oyjon, bu gapingiz bilan siz menga shama qilyapsizmi? Siz meni hozir o'g'irlikda ayblayapsizmi, oyjon? Pulni olgansiz demoqchimisiz? Men bu yerda pul borligini ham bilmayman oxir oyjon. Voy qizim, a kecha ko'rdim. Bugun qayerga ketdi ekan deb hayronman. Assalomu alaykum. Voy, ke bolam. Voy yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Salom olmasam bo'lmi? Yaxshi kelding. Rahmat. Ha? Salom yo'q, aliki yo'q, teskari qarab turibsan. Ha, teskari qarab olamanda. Oyiz o'g'irdiganlardan keyin. Oyiz pul qo'yganmishlar, pullari joyida yo'q ekan. Yo'q puldi bordim, tuxmat qilyaptilar. Kecha kechqurun turgandi. Bugun yo'q. Shuni so'rasam xafa bo'libdilar. Oyi, siz Gulnora qo'li bilan olayotganini ko'rdingizmi? Voy. Yo'q, bolam. Yo'q, ko'rganim yo'q. Men Gulnorani o'g'ri qilayotganim yo'q. Nima qilmasdi, oyi? Nima qilganingiz bu? Shunchaki so'radim, bolam. Shu pul qayerga ketdi ekan, deb bilmoqchi bo'ldim, bolam. Bu uyda mendan boshqa hech qanaqa begona yo'q. O'g'lingizdan ko'rarmidingiz? İki dunyoda ham o'g'lingizdan ko'rmaysiz. Meni o'g'ri degan bu xonadonda bir daqiqa ham qolmayman. Voy, qizim. Nora. Menga qara. Menga qara. Voy, xudoyim. Oyi. Nima qilgan ishingiz bu? 7 yil deganda xudo farzand beraman deb turibdi. Nima yetim qilaymi endi? Ha? Ayting, gapiring oyi. Voy bolam, men uni o'g'ri deyotganim yo'q. Ya qo'ysangiz-chi, ko'rib turibman-ku. Voy bolam, shunchaki so'ra. Nora. Voy. Voy xudoyim. Voy bolam, o'tsin. Eh, dadasi. Shu kunlarni ko'rmay ketganingiz ham yaxshi bo'lgan ekan. Inson qarigan chog'ida yolg'iz qolsa yomon bo'lar ekan. Men qayerda xato qildim? Qayerda? Qayerda? Matluba opa. Matluba opa. Matlub opa. Matlub opa. Assalomu alaykum. Voy, keling. Yaxshimisiz? Eson omonmisiz? Yaxshimisiz? Keling, o'tiring. Tashqarida rosa sizni chaqirdim. Hadib chiqurmaganingizga uyga qarab kirib kelardim. Yaxshimisiz? Yaxshi. Nima bo'ldi, opajon? Nega yig'layapsiz? Maziz bo'lmayaptimi? Mardona chaqiraymi? Mardon kelmaydi. Tushunmadim. Nega kelmaydi? Turkim bo'ldi. Kelinim ketib qoldi. Orqasidan o'g'lim ham ketdi. Eshitishimcha qaynatasini uyida yashatgan emish. O'zlarini shundoq uylari turib qaynatasini uyida yashirganmi? Nimaga? Nima bo'ldi o'zi, opajon? Tushuntirib gapiring. Nimasini aytasiz? Ozgina pul yig'ib qo'ygan edim. Shuni qo'ygan joyimdan topolmay Gulnora'dan soruldum. Gulnora, onay beni uğru kılıyordu deyip gidip kaldı. Şuna kadar. Opacığım, belki pulunu kayırga koyganızı İslam'ı etkendir siz. Cemile Han, pulunu kayırga koyganımı cüde yakşı izleyemem. Olsun şu pul. Men pulga achinmayman. Bolalarim ketib qolganiga chidolmayapman. Ha,
Ota-ona shu ekanda farzandini oq yuvib, oq tarab, yemay yedirib, kiymay kiydirib katta qilganda indamay lip etib ilib ketar ekanda. To'g'risini aytsam, meni ham oldimda ikkita o'g'lim bor. Qo'rqib ketyapman, opajon. Jamila xon. O'zimni qo'yarga joy topolmayapman. Kelinimdan xafa emasman. Lekin yolg'izgina o'g'lim meni tashlab ketganiga chidolmayapman. Unaqa siqilmay, yig'lamay opajon. Hali meni aytdi deysiz. Mardon albatta qaytib keladi. Yig'lamay faqat opajon. Ha, aytgancha choy ham ichmagandirsiz. Hozir men choy damlayman, keyin kelamiz, mazza qilib choy ichamiz, xo'pmi? Faqat yig'lamay opajon. Xo'p, hozir choy damlayman. Baraka top. Keling, dadasi olib kelsin. Voy, rahmat. Voy, qizim, sen nima qilarding olib kelib? Voy, qizim, ering ishdan kelmadimi? Bilmasam. Ushlanib qoldilar shekilli. Ha, shuncha eringni ko'ngliga qarasak ham baribir chehrasi ochilmadi, ochilmadi-da. Onasini sog'ingandir-da. Nega sen borib, qayronaydan xabar olmaysan? Ey, dada, meni o'g'ri qilgan odam bilan yashashni istamayman. Eslasam asabim buzuladi. Qiziqsiz-a, dadasi? Sen o'g'risan degan joyga qanday qilib boradi? Maydalashmagin. Nima, sen qizingni urushmaysanmi? Nima bo'lganda ham kuyovingning onasi. Onasini hurmat qilishga sen majbursan. Meni qizimni xo'rlaydigan qudaning menga keragi yo'q. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va alaykum. Kiyimizni alishtirib chiqasizmi? Men ovqat suzaman. Qornim to'q, ovqatlandim. Ha, nima bo'lganda ham kuyov ekanda. O'rta qo'lingni sham chiroq qilib yoqsan ham bu bilmaydi. Alo. Alo. Mardon. Yaxshimisiz? Men qo'shningiz Jamila ekaningizman, tanidingizmi? Ha, assalomu alaykum Jamila opa. Yaxshimisiz? Siz o'zingiz uydagilar yaxshimi? Bizdan hol ahvol so'ragandan ko'ra onangizdan hol ahvol so'rasangiz bo'lardi ukam. Uydan chiqib ketganingizga ham bir oy bo'ldi shekilli. Hali bir marta ham onangizdan kelib hol ahvol so'ramadingiz. Tinchlikmi opa? Onam yaxshimilar? Nima bo'ldi onamga? Nima bo'lardi? Mazalari yo'q. Yolg'iz qolgan ona qanday bo'lishi mumkin? Sizga ona kerak emasmi? Siz axir bunday yigit emasdingiz-ku? Endi opa, ishim shaharga ko'chgandan keyin bu yerdan kelib ketish oson bo'lmadi. Shuning uchun hozir o'sha yerda yashayapman. Uni ustiga bilasiz, kelinim ham homilador. Uni yolg'iz tashlab ketmaydiman-da. Ha, shundaymi? Xotinni yolg'iz tashlab bo'lmaydi-yu, onani tashlash mumkin ekanda.
Bilasiz mi? Sizni ko'rib men o'g'il tuqqanimga xafa bo'lib ketyapman. Jamila opa, bu nima deganingiz? Turli bahonalar qidirmang-da. Hali ham vaqtingiz bor. Kech bo'lmasdan kelib duolarni oling. Qaytar dunyo dedilar. Bir kun afsus qilib qolmang. Mayli, sog' bo'ling. Yana gaplarimga xafa bo'lib yurmang. Tinchlik Mardon aka. Nimaga bunaqa qilib o'tiribsiz? Nimadir bo'ldimi? Gulnora. Men ko'p o'yladim. Xo'sh. Menimcha uyga qaytishimiz kerak. Men qaytmayman. Qolaversa, oy kunim yaqin qolgan. U yoqdan bu yoqqa ko'chib yurishga to'qatim yo'q. Sen tushunyapsanmi? Bu yerda onam yolg'iz o'tiribdilar. O'zlari sababchilar. Meni o'g'ri qilmasinlar edi. Bo'ldi qil. Hadeb o'tgan gapni ko'vlashtirishdan foyda yo'q. Bu gaplarni unut. Men unutmayman. Yaxshi. Unutmasang unda o'zim ketaveraman. Kim sizni qo'yib yuborar ekan? Kim sendan so'rar ekan? O'zi tashlab ketgan men ahmoqman. Ahmoqman. Bu ishlar uchun o'zimni kechira olmayman. Bo'ldi. Men ketaman. Agar siz hozir ketsangiz, men sizni hech qachon kechirmayman. Kechirmasang, kechirmay qo'ya qol. Bundan ajrashamiz. Agar ajrashish kerak bo'lsa, ajrashamiz-da. Nima? Mardon aka! Mardon aka! To'xting! Qayting, Mardon aka! Oyijon. Oyijon. Men keldim. Oyijon. Jon oyi. Mendek gumroh farzandingizni kechiring. Gunoh qilib qo'ydim oyi. Dunyoda onaning muhabbatiga teng keladigan hech narsa yo'q. Uning bola uchun bergan mehr-muhabbati dengizdek keng, osmondek buyuk, o'tdek issiq, kunning nuridek yorqin bo'ladi. Shunday ekan, onani qadrlash har bir farzandning burchidir.